Assalomu alaykum. To'rtdan mazaliroq bo'ladigan miksersiz oson pirog tayyorlaymiz. 2 dona tuxumni idishimizga chaqir, shakar solib olamiz va shakar eriguncha yaxshilab aralashtirib olamiz. Xona haroratida turib yumshab bo'lgan sariyog'ni ham solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Smetanani ham solib olamiz. Mahsulotlar bir xil temperaturada bo'lish kerak. Unga rasiqlitsilni ham solib aralashtirib olamiz. Va xamirimizga qo'shib olamiz. Xamir xuddi shunday silliq va krem holatida bo'lish kerak. Endi uni pergament qog'oz to'shalgan qolipimizga solib, tekislab olamiz. Olxo'rlarni danagidan ajratib olamiz va pirogimiz ustiga solib chiqamiz. Pirog qilinadigan bo'lish uchun shtrezel, uvoq tayyorlab olamiz. Uning uchun 10 shakar, sariyog va vanilinni aralashtirib olamiz va uni pirogimiz ustiga sepib olamiz. Pirogni qizib turgan duxovkada pishirib olamiz. Juda mazali. Ustilari qirsillagan, o'zi esa yumshoq. Olxo'ri esa suvlilik bergan. Juda mazali. Albatta tayyorlab ko'ring.